Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilarimiz. Mana yana bitta mijozimizning zakazlari tayyor. 8 ta 3 metrlik. Bu avra tomoni, bu astar tomoni. 8 ta yostiq jild, 2 ta lo'la bolish, 2 ta anjira bilan birga. 4 ta 2,5 metrlik vellura bor. Ichida sifatli oliy navli toza paxta. Chetlari mana o'ziga mos qilingan popuk. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Telegram, Instagram, YouTube kanalimizda kuzatib, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bular турецкий хамелеон. Bular Dubay baxmal. 2 ta 50 70 yostig'i bilan birga. 8 ta yostiq jild.